Birinchi masala buyilgan abituriyentlar. Demak, buyilgi hozirgi vaqtda dolzarb bo'layotgan va buyilgi abituriyentlarimizni hayajonga solayotgan. Mana shu holatda, demak, imtihon jarayonlari katta pavilyonlarda, demak, ko'proq test jarayoni bilan ishlash. Prezidentimizning maqsadlari shu. Milliy sertifikatlarni ochilishi, ya'ni qarorlarni qabul qilinishi ham mana shundan dalolat. Ya'ni qolgan fanlardan ham va ertaga ham kechirmaymiz. Muhimi o'zingizga bo'lgan ishonch va qat'iyat. Mana shu narsani biz sizga tilab qolamiz. Va keyin ko'rsatuvlarimiz. Xo'p, assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugungi vebinarimizni va videomizni demak ko'ruvchi abituriyentlar va o'quvchilar va matematika sohasiga qiziquvchilar. Xo'p, bu videoni ko'rishdan oldin men sizlarga maslahat beraman, bu videoni oxirigacha tomosha qilishingizni. Chunki sizlarga bo'lgan masalan bizni e'tiborimiz va yangiliklar haqida so'z boradi va o'zingiz uchun kerakli bo'lgan nimalarni savollaringizga javob olishingiz mumkin. Xo'p, bugungi ko'riladigan masalalardan 4-tasini men yig'ib keldim. Ya'ni 4-ta yangilik bo'yicha sizlarga ma'lumot berib o'taman. Va kelasi yildagi abituriyentlarimizni kutib turgan yangiliklar, o'zgarishlar bilan sizlarni boxabar qilaman va shunga yarasha qo'limdan kelgancha sizlarga maslahat berishga harakat qilaman. Xo'p, birinchi masala bu yilgi abituriyentlar. Demak, bu yilgi hozirgi vaqtda dolzarb bo'layotgan va bu yilgi abituriyentlarimizni hayajonga solayotgan imtihon to'g'risida gapiradigan bo'lsak, demak, bu karantin davomida imtihon jarayonlari onlayn va qanday tarzda bo'ladi, mana shular haqida gaplashadigan bo'lsak va qanday tayyorlanish kerak va qisqa vaqt ichida agar mavzularga o'tib qilmagan bo'lsangiz, o'rganishga qanaqadir chala joylaringiz bo'lsa, mana shularni muammolaringizni yechish haqida ozgina gapirib o'taman. Demak, bu yilgi imtihon haqida gapiradigan bo'lsak, bu yilgi imtihonlar biz bilamiz, demak, onlayn tarzda hujjat topshirishlar amalga oshiriladi va distansion masofa 2-3 metr bo'lgan mana shu holatda, demak, imtihon jarayonlari katta pavilyonlarda, demak, olib boriladi. Xo'p, demak, bunda tayyorgarlik jarayoni qanaqa? Masalan, ko'pchilik abituriyentlarimiz biz bilamizki, demak, tayyorlanish jarayoni, masalan, 1 yildan biri yoki bo'lmasam 2 yildan biri yoki bo'lmasam 6 oy oldin boshlagan abituriyentlarimiz uchun va mavzularga ulgurmagan abituriyentlarimiz uchun qisqacha maslahat berib o'taman. Xo'p, demak, biz bilamizki, matematika juda ham qiyin fan bo'lgani uchun, demak, uni o'rganish birmuncha uzoq vaqt talab qiladi, lekin shunday matematikani yechish usullari, test yechish usullari borki, mana shu usullar, demak, qisqa vaqt ichida atigi 2 oy, 3 oy yoki bo'lmasam 6 oy maksimum oralig'ida matematikani o'rtacha darajada, masalan, 20 ta yoki bo'lmasam 19 ta, 18 ta yoki 15 ta DTM savollardan topish ehtimolligini oshiradi. Xo'p, demak, buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun asosan matematikada ko'proq test jarayoni bilan ishlash kerak. Masalan, bitta DTM test oladigan bo'lsak, mana shu DTM testdagi 36 savolni ko'rib chiqiladi. Mana shu ko'rib chiqiladigan savollarda asosan test yechishni usullariga e'tibor berish kerak. Birinchi navbatda, demak, qiyinchilik darajasiga qarab turib, misollarni yoki bo'lmasam masalalarni, savollarni, demak, saralab chiqish kerak. Mana shu saralagandan keyin mana shu savollarni, demak, ketma-ket yechish tartibini boshlashimiz kerak. Bu birinchi usul. Ikkinchi usul. Ikkinchi usulda, xo'p, demak, test yechish sekretlarini aytib o'tadigan bo'lsam, ko'proq bizda abituriyentlarimiz umuman malakasi bor. Masalan, abituriyentlar, ko'p misol yechgan abituriyentlarimiz yoki bo'lmasam ko'p vaqtdan beri tayyorlanib kelayotgan abituriyentlarimiz shunday qilishadiki, misolni javobidan yurishadi. Masalan, bu ham zo'r yo'l. Masalan, uchun men o'zimga ham juda ham yoqadigan usullardan bittasi deb o'ylayman. Chunki bu usulda javobni topish ehtimolligi 100% ga yaqinlashadi. 100% bo'lmasa ham, lekin 90% va 90-80% atrofida javob topishingiz mumkin. Xo'p, demak, bu usulni ko'rgandan keyin keyingi yo'llari, ya'ni taxmin qilish. Mana masalan, abituriyentlarimizga juda ham yoqadigan usullardan biri bu taxmin qilish. Masalan, taxmin qilishi ham o'zini qonun-qoidalari bor. Masalan, shuni testni ko'rib turib tavakkal yozmasholmaydi. Faqatgina uni, demak, noto'g'ri javoblarni, ya'ni javoblarga qaraymiz. Demak, 4 ta javob bergan bo'lsa, shu 4 ta javobdan savolimizni ko'rinishiga qarab, demak, yaqin bo'lgan javoblarni qoldirib, qolgan javoblarni esa chiqarib tashlaymiz. Bu ikkinchi usul. Uchinchi usulda, demak, sondagi, ya'ni savolimizdagi sonlar kombinatsiyasidan ham keltirib chiqsa bo'ladi. Masalan, bitta savolimizda faqatgina natural sonlar yoki masalan butun sonlar bergan bo'lishi mumkin. Ikkinchisida faqatgina masalan ildiz ko'rinishidagi irratsional sonlar berishgan bo'lishi mumkin.
mana shu holatda demak javoblarni saralab chiqsa ham bo'ladi. Ya'ni asosan bir-biridan farqlanuvchi javoblarni qoldirib, qolganlarini tashlab yuboramiz. Shunday testlarda test markazi tomonidan shunaqangi hozirgi vaqtda testlar tuzilyaptiki, ya'ni javoblari juda ham bir-biriga yaqin. Ya'ni juda ham o'xshash, ya'ni juda ham yaqin bo'lgan javoblar chiqarilyapti. Ya'ni uni ichidan javob tanlashingiz masalan birmuncha qiyin. Mana shunda siz nima qilasiz? Siz o'xshash bo'lgan variantlarni va qolgan variantlardan ajralib turadigan javobni tanlab olasiz. Mana shu javobingiz sizda 50% javob bo'lishi mumkin. Agarda mabodo matematikadan tayyorlanishga ulgurmagan va shunchaki tavakkalga kiradigan o'quvchilarimiz uchun qo'pol bo'lsa ham aytamiz. Mana shu o'quvchilarimiz uchun tavakkal qilishni yo'li xuddi shunaqa bo'ladi. Xo'p, keyingi usulda asosan testni berilishiga, ya'ni savoldan kelib chiqqan, masalan, tenglamalarni yechish. Tenglama yeching yoki bo'lmasam tenglamaning ildizini toping deganda, asosan buni uzunroq tenglama berilgan bo'lsa, asosan buni yechishni o'ylamaslik kerak. Buni faqatgina javobdagi yechimlarini bo'lgan noma'lumni o'rniga qo'ygan holatda top chiqsa bo'ladi. Ikkinchi usul, ya'ni xuddi shu savolimizning ikkinchi usulida qanaqa bo'ladi? Ya'ni masalan, ko'proq bizni xavotirga soladigan abituriyentlarimizni qiynab keladigan trigonometriya bo'limi. Trigonometriya bo'limida biz ko'proq oraliqlar usuli yoki bo'lmasa masalan, tengsizligida oraliqlar usulidan foydalangan holatda javob misol yechishimizga masalan qaratadigan bo'lsak, barcha fikrimizni unda xato qilib qo'yishimiz mumkin. Nimaga? Chunki trigonometriya bo'limi shunaqa fanki, buni har bitta yechimi tenglamani qanoatlantirishi mumkin. I qanoatlantirmasligi mumkin. Siz topgan oraliqqa mana shu qiymat tushmay qolishi mumkin. Shuning uchun biz o'ylaymizki, demak, mana shu oraliqda, ya'ni javobdagi yechimlarni qo'yib ko'rish menimcha effektni yo'l hisoblanadi. I o'zingizning vaqtingizga ham masalan yaxshi anaqa bo'ladi. Endi yana ayrim misollar bor yoki masalalar yoki savollari bor, uni javobdan yurib bo'lmaydi. Endi javobdan yurib bo'lmaydi, demak, masalan, protsentli masalalar bor. Protsentli masalalarda, demak, asosan, demak, o'sha sonlarni bir-biri bilan urushtirish natijasida topsangiz ham bo'ladi. Bu berib o'tayotgan maslahatlarim kimlar uchun? Bu masalan, tayyorlanishga uspid qilmagan va qisqa muddat ichida masalan 50% natija oladigan o'quvchilar uchun berib o'tayapman. Demak, qolgan o'quvchilarimiz ham bor, masalan, 1 yillik yildan beri tayyorlanib kelayotgan, lekin ayrim uchinchi sinfda o'qituvchilarimiz bor, hammasi ham emas. Mana shu yo'llarni o'rgatishmaydi. O'rgatishmaydi, faqatgina test yechishi, demak, bitta yo'lini, demak, o'rgatishadi. Lekin buni bir nechta yo'llari bor. Mana shu bir nechta yo'llari siz uchun testning kalitiga yaqinroq javobni topishga sizga yordam berishi kerak. Buni esa o'qituvchidan talab qilishimiz shart. Demak, biz o'quvchilarni, biz abituriyentlarni maqsadi bilim olish. Bilim olishmi? Demak, biz o'shani talab qilishimiz kerak. Demak, bu yil abituriyentlarimizga maslahatim, ko'nglingizni cho'ktirmang. Biz Target Education mana shu videoni chiqarishimizdan maqsadimiz sizlarga, agar mabodo sizlarga o'qituvchingiz yoki bo'lmasa o'qituvchi topolmagan bo'lsangiz, hozir karantin davomida Zoom programmasidan foydalanish imkoningiz bo'lsa, mana shu holatda biz Target Education o'qituvchilari bilan mana shu 2 oylik sistemani, ya'ni test yechish qonun qoidalari va testni sekretlarini o'rgatamiz. Va sizlar bilan tepa-teng praktika qilamiz. Mana shu jarayonda hatto sizda 50% yoki bo'lmasa 60% javobga yaqinlashish va to'g'ri javobni topish imkoni mavjud bo'ladi. Bu esa birinchi bu yilgi abituriyentlarimizga bo'lgan maslahat va ko'nikmalar. Demak, savol-javoblar bo'lsa, demak, bemalol kommentariyada qoldirishingiz mumkin va keyingi kurslarimizda albatta sizga mana shu savollaringizga javob berib o'tamiz. Xo'p, ikkinchi mavzuimiz, demak, prezident maktablari. Prezident maktablari, demak, birinchi ochilgan yili juda ham qanaqa popularni bo'ldi desa, ya'ni yil mavzusi bo'ldi desa, hech qachon mubolag'a bo'lmaydi. Chunki prezident maktablarida sharoit, o'qitish tizimasi juda ham boshqacha, juda ham qanaqa deb aytsam, juda ham kuchli hisoblanadi. Bu maktabga kirish uchun oddiy maktab o'quvchilari, oddiy maktabda o'qiyotgan o'quvchilar, demak, uchinchi sentrlarga borib, qanaqadir kurslarga yozilishadi va yo'nalishi hali aniq bo'lmagan va qanday dastur qo'llanishini bilmaydigan uchinchi sentrlarga borib, masalan, vaqtlarini ketkazib qo'yishlari mumkin.
Lekin buni ham yechish usullari va qanaqa desa bo'ladi. Masalan, qanaqa programma ishlatilishini, demak, bilsa, demak, bolani o'zi ham uyida o'tirib yoki bo'lmasam Zoom orqali bemalol o'qituvchisi bilan muloqot tariqasida, demak, ishlatsa bo'ladi. Asosan prezident maktabiga kiruvchilar uchun maslahat beraman. Ko'proq o'zingiz ustida ishlang, ya'ni self study deydi ingliz tilida, demak, ko'proq o'zimiz ustimizda ishlab, demak, o'zimiz qiynalgan savolga yoki bo'lmasam xuddi shu narsa uchun o'zimizni bor fikrimizni qaratishimiz kerak va shuni izlab topishimiz kerak. Bu ikkinchi masala. Va uchinchi masalasi qanaqa hisoblanadi? Ya'ni bu yilgi prezidentga maktabga kiruvchilar uchun shunaqa yangilik, mabodo bu yil saralash imtihonlari, demak, kechiktirilishi yoki bo'lmasam qandaydir tanlov asosida, ya'ni maktabdagi tabel baholarini solishtirgan holatda qandaydir qisqa muddatli savol-javob holatida ham o'tishi mumkin, lekin aniq emas. Prezidentskiy maktab uchun imtihonlari hozirchalikka faqatgina o'sha repetitsiya jarayonida bo'lib o'tyapti, ya'ni Zoom programmasi yoki bo'lmasam masalan har xil Telegram botlarida prezidentskiy maktab uchun testlar tashkil qilingan. Mana shu testlarni yechish orqali sizlar ko'p o'zingiz ustingizda ishlab va bilmagan savollaringizga javob olsangiz bo'ladi. Lekin biz Target Education yana bir shu loyiha bo'yicha qo'l urganmiz, ya'ni shu prezidentskiy maktabga kiruvchilar uchun alohida dastur ishlab chiqamiz. Mana shu dastur orqali prezidentskiy maktablarga o'quvchilarni mukammal tayyorlab beramiz. Endi bu faqatgina o'qituvchi uchun bu narsa nima desa bo'ladi, bog'liq emas, lekin o'quvchilar ham harakat qilishi kerak. Masalan, 0 o'quvchini olib kelib qo'ysangiz, masalan, unga qanaqadir ko'proq muddat kelishi mumkin. Masalan, ko'proq muddatda tayyorlanishi mumkin, qabul qilish sekin bo'lishi mumkin. Bu narsa esa o'qituvchidan juda ham katta energiya sarflashga majbur qiladi. Mana shu energiyani sarflagandan keyin, lekin biz albatta o'qituvchilar boladan albatta rezultat kutamiz. Mana shu rezultatni hosil qilishimiz uchun, demak, uydagi muhit ham shunga yarasha bo'lishi kerak. Ya'ni ota-onalarimiz, demak, doimiy ravishda vazifasini, o'qituvchini bergan vazifalarni nazorat qilib borish kerak va o'qituvchi bilan doimiy aloqada bo'lish kerak. Mana shu narsa, demak, prezidentskiy maktab kiruvchilari uchun juda ham muhim hisoblanadi. Misol uchun biz bu yilgi mana Xudo xolasa o'tgan yil ham tayyorlaganmiz, prezidentskiy maktabga o'quvchilarimiz kirgan, inshaalloh. Bu yil esa tayyorlayapmiz. Hozirgi jarayoni ham juda ham oxiriga yetib qoldi. Juda ham ko'nglimiz to'q. Xudo xolasa bu yilgi o'quvchilarimiz ham albatta prezidentskiy maktabga kirishadi degan umiddamiz. Hozir esa faqatgina test jarayonlari bilan mashg'ul bizning o'quvchilar va tanqidiy fikrlash jarayonini Zoom orqali olib boryapmiz. Xo'p, uchinchi masala. Uchinchi masalamizda, demak, spes maktablari. Demak, prezident qaroriga ko'ra, demak, matematika sohasini bizda rivojlantirishga bo'lgan ko'plab qarorlar chiqdi. Bu yildan, demak, spes maktablari ochila boshladi. Xudo xolasa mana bu 2020-2021 o'quv yili uchun spes maktablari albatta ochiladi. Bu maktablar ham qaysidir ma'noda prezident maktabiga qanaqadir raqobat desak, hech anaqa bo'lmaydi, bo'lg'i bo'lmaydi, lekin mana shu maktabdan o'qib universitet va yaxshi olimpiadalarda ishtirok etib munosib o'rinlarni olishimiz mumkin. Faqatgina mana shu maktablarga kirish qoldi xolos. Endi bu maktablarni oddiy maktablardan afzalligi shundaki, bularda ayni bir fanga, ya'ni ayni bir yo'nalishga va ayni bir o'quv dasturiga mo'ljallangan bo'ladi, ya'ni o'quvchi kun tartibi belgilab qo'yilgan oldindan va ana shu kun tartibiga rioya qilgan holatda mana shu rejim bo'yicha, demak, o'qishni olib boradi, o'qish tartibini olib boradi. Biz esa mana shu jarayonlarni, demak, kuzatib boramiz. Xudo xolasa mana ochilgandan keyin o'qish jarayonlari, mana shular haqida ham Xudo xolasa masalan lavhalar tayyorlab sizlarga namoyish qilamiz. Endi spes maktablarga kiruvchilar uchun maslahatim, kerak bo'lsa, demak, qiyinchilik kelganda shunaqangi sabr qilishimiz kerakki, mana shu sabr sizlarni, demak, keyingi kelajakdagi rohatingizga sabab bo'lishi mumkin. Endi biz kiruvchilarga asosan bitta maslahatim bor. Bitta maslahatim, demak, hozirdan harakat qiling. Hali ham kech emas. Bir kun qoldimi universitetga kirish uchun yoki bo'lmasa qandaydir imtihon uchun bir kun qoldimi sizda yoki bir soat vaqtingiz qoldimi? Mana shu vaqtni ham umidni uzmang. Umid uzmagan holatda yana ham oldinga davom eting. Mana shu davom etish natijasida siz qayerdan bilasiz, balki
bir yil ta'limni bir yarim yil ketkazadigan vaqtingizni bir soatda masalan o'sha maqsadingizga erishib hal qilib qo'yarsiz. Buni esa sizning bilim darajangiz va salohiyatingiz va o'zingizdagi bo'lgan ishonch mana shu narsaga turtki bo'lishi kerak. Xo'p, demak, bu yilgi spes maktablariga kiruvchilar uchun ham omad tilaymiz va agar qandaydir o'qituvchi, qandaydir maslahat yoki bo'lmasam yo'nalish kerak bo'ladigan bo'lsa, biz Target Education o'qituvchilari biz bunga albatta tayyormiz. Biz albatta, masalan, bilimli o'quvchilarga yoki bo'lmasam shu fanni orqasidan ketib, yaxshi natijalarga erishib, shu yurtimiz uchun juda ham kerakli kadr bo'lish uchun harakat qilayotgan o'quvchilarimizga biz Target Education o'qituvchilari va o'chimi sentri doimo yordam bera olamiz va qo'llab-quvvatlaymiz. Xo'p, keyingi bo'ladigan mavzu, demak, abituriyentlarimizga juda ham hozir yangilik bo'layotgan va hozirda ko'ngliga hech narsa sig'maydigan abituriyentlarimiz uchun keyingi yil 2021 va 2022 yillar uchun o'quv dasturi va topshirish imtihonlari qanday bo'ladi? Mana shu haqida eslatib o'tamiz. Demak, bizda yangi yil bizda kelgan ma'lumotlarga va test markazini, DTM test markazini saytiga murojaat qilganimizda shunday postni ko'rib qoldik. Ya'ni kelasi yildan boshlab milliy sertifikat joriy qilinishi. Mana shu milliy sertifikat natijasida abituriyentlarimiz uchun juda ham qulay bo'lgan imtihon jarayonlari bo'lib o'tishi haqida demak, ozgina gapirib o'tamiz. Mana shu yangilik uchun va shunga mos bo'lgan, demak, siz uchun maslahatlarimizni albatta berib o'tamiz. Xo'p, demak, kelasi yilda matematika sohasida ta'lim sifatini oshirish va ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish chora-tadbirlarini to'g'risidagi prezidentimizning qarorlari qabul qilindi. Mana shu ham, menimcha, prezidentimizning mana shu imzolagan qarorlari, mana shunga kelgan fikrlari, ya'ni matematika sohasi uchun qilgan e'tiborlari uchun juda ham katta rahmat aytamiz. Bu esa abituriyentlarimizning birmuncha matematika sohasida ozgincha yengilroq nafas olishlariga majbur qiladigan qaror bo'ldi deb hech qachon mulohaza bo'lmadi. Hech qachon, masalan, uchun bu narsani masalan inkor qilolmaymiz va hech qachon bunga teskari munosabat yoki bo'lmasa qanaqadir muhokamaga sabab bo'ladigan qanaqadir fikrlarni bildirishdan yiroqmiz. Chunki bu chiqqan qaror albatta abituriyentlarimizni juda ham xushnud qiladi va ko'proq mana shunday sertifikatlarni joriy qilish, qolgan fanlardan ham joriy qilishligini masalan balki keyinchalik bu narsalarni ham bo'lishi mumkin. Masalan, birinchisida o'sha tuman, shahar joylarida matematika fanidan chuqurlashtirilgan, ya'ni matematika sohasini chuqurlashtirib o'qitadigan maktablar joriy qilinishi va mana shu joriy qilingan maktablarda asosan matematika fanini rivojlantirish haqidagi qarorlarda ham keltirib o'tilgan va ixtisoslashtirilgan maktablarning o'quvchilarini belgilangan tartibda tanlov asosida qabul qilishni ham ko'zda tutilgan. Bu degani nima degani? Bu degani, demak, ko'rib turadigan bo'lsak, mana shu ikkita qarorni ko'rib turadigan bo'lsak, qarordagi bo'limlarni ko'rib o'tadigan bo'lsak, ya'ni uchinchi masala, ya'ni spes maktablarni ochish haqidagi, demak, fikr bilan uzviy bog'liq. Chunki spes maktablarda, ya'ni asoslashtirilgan matematikaga chuqur yo'naltirilgan maktablarda, demak, matematika sohasiga juda katta urg'u beriladi. Chunki biz bilamizki, matematika, demak, fanlar shoxi hisoblanadi va matematikani bilgan inson albatta qolgan fanlarda, demak, o'rganishi juda ham osonlashadi. Chunki fikrlash doirasi va qabul qilish doirasi va eslab qolish qobiliyatlari juda ham kuchayib ketadi. Mana shuni, demak, rivojlantirish to'g'risidagi shu qarorlari chiqdi. Demak, keyingisi, demak, keyingi bandda aytib o'tilganki, 2021 yil 1 yanvarga qadar DTM tomonidan matematika fanini bilish darajasini baholash milliy sertifikatini sertifikatlash tizimini joriy qilinadi. Demak, bu degani nima degani? Bu degani, masalan, hozirdan boshlab, masalan, bu ko'proq endi bu yilgi, ya'ni bu yilgi 11-larimizga, ya'ni 2021 yilga, demak, akademik yoki maktab litsey yoki masalan maktab o'quvchilarini bu yilgi 10-sinflariga va keyingi yilgi 11-sinf bo'ladigan o'quvchilariga va abituriyentlarga taalluqli gap hisoblanadi, ya'ni bo'lim hisoblanadi. Mana shunda nima deb o'tilgan? Demak, shunday sertifikat bo'ladiki, oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam, demak, IELTS sertifikatiga o'xshash sertifikat. Mana shu sertifikatni, demak, olamiz va mana shuni olgandan keyin, demak, biz imtihon jarayonidagi
kiramiz, lekin matematika bo'limini yechmasdan, demak 100% balga ega bo'lamiz. Demak, qarorda ko'rinib turibdiki, demak, hozir sizlarga batafsil tushuntiradigan bo'lsam, imtiyoz berilgan darajadagi milliy sertifikatga ega abituriyentlarni, ya'ni OTMga, ya'ni oliygohlarga o'qishga kirish va matematika fanidan test sinovini topshirishdan ozod etiladi va unga matematika fani uchun belgilangan maksimal ball beriladi. Ya'ni o'sha sertifikatni qabul qilganingizdan keyin, ya'ni erishganingizdan keyin sizda hech qanaqa matematikaga doir hech qanaqa savol berilmaydi imtihonda. Mana shu fan bo'yicha sizga 100% darajada, agar birinchi blok bo'lsa, birinchi blok bo'yicha 90 ball, ikkinchi blok bo'lsa 60, uchinchi fan bo'lsa, demak 10 ball, demak belgilangan tartibda beriladi. Ya'ni bu matematikani to'liq 1 yil ichida o'rganaman degan narsa endi chiqib ketadi. Masalan, 6 oy davomida ham o'rgansa bo'ladi. Biz targetda o'qituvchilar bilan shunaqa dastur tuzib chiqqanmizki, 6 oy ichida, atigi 6 oy ichida o'quvchini test jarayoniga tayyorlash. Mana shu 6 oy jarayonida o'quvchini polni test jarayoniga tayyorlab va shu 25 ta 30 ta degan darajaga keltira olamiz. Mana shuni, mana shunaqa dastur haqida sizlarga keyinchalik gapirib o'taman. Demak, eng oxirgi bosqichda, demak, bizda mana shu sertifikat haqida to'liq ma'lumot, demak, hozirda test markazi saytida e'lon qilindi, lekin bu narsa tasdiqlangani yo'q. Tasdiqlanishi bilan, demak, 1 yanvarning o'zida sertifikat joriy qilinadi. Mana shu sertifikat orqali siz 6 oy oldin talaba bo'lishingiz mumkin. Biz bu yilgi abituriyentlarimiz uchun bitta maslahatim va keyingi yil bo'ladigan abituriyentlarimiz uchun bitta maslahatim, hozirdan tayyorgarlik ko'ring. Yanvarda bo'ladigan imtihonga tayyorgarlik ko'ring. Sertifikat uchun mana shu sertifikatni erta kunda, masalan 6 oy oldin olib, qolgan fanlaringiz bo'yicha tayyorgarlikni davom ettirishingiz mumkin. Chunki 2021 yil 5 ta fandan imtihon topshiriladi. Shulardan bitta matematikasi eng murakkabi hisoblanadi. Mana shu matematikadan sertifikat olib qo'ysangiz, qolgan 6 oy mobaynida qolgan 3 ta fan orqali bemalol tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Buning uchun esa hozirdan siz kurslarga yozilishingiz kerak. Mana shu qisqa 6 oy, ya'ni iyun oyidan yanvar oyigacha bo'lgan muddatda tayyorlab bera oladigan o'chimni center yoki o'qituvchilar bilan bog'lanib, siz shu sertifikat uchun harakatni boshlashingiz kerak. Bu karantin bu sizlarga imkoniyat. Mana shu imkoniyatdan foydalanib qoling. Ya'ni bitta oxirgi sizlar uchun bo'ladigan narsa, ya'ni yaqinda Telegram saytida bitta xabarni umuman olganda ko'rsatuvini ko'rib qoldik. Mana shu ko'rsatuvda ya'ni bitta o'chimni center qatnashdi. Mana shu o'chimni centerni demak, boshlig'i deymizmi, ochgan odam. Masalan, umuman ingliz tili yoki umuman barcha fanlar uchun o'rganishni, ya'ni tayyorgarlik ko'rishni 1,5 yilga, ya'ni faqatgina grammatika yoki umuman faqatgina grammatikadan tayyorlanib turib, keyin speaking chiqarish haqida gapir o'tildi. Yo'q. Bu narsaga men qarshi fikr bildiraman. Shu mana shu videoda ko'rib, to'g'risini gap ozgina jahlim chiqdi. Sababi bu yerda faqatgina grammatikaga bog'lab qo'yilgan, asosan ingliz tilini gapiradigan bo'lsak, hattoki endi ingliz tilini bilamiz, juda ham qiyin til hisoblanadi. Qiyinlik darajasi qanaqa? Masalan, yangi tug'ilgan chaqaloq ham, demak, bitta so'z aytish uchun ota-ona mingta harf yoki bo'lmasa mingta so'zni, mingta tovushni ishlatadi. Ingliz tilida esa, demak, bilib umuman boshqa yangi til, ya'ni buni o'rganish uchun esa, demak, ancha vaqt talab qilinadi. Ya'ni grammatikasiz buni umuman iloji yo'q deganlar uchun faqatgina speaking orqali ham, ya'ni praktika orqali ham qisqa muddat ichida, atigi 3 oy yoki 2 oy mobaynida, demak, o'quvchining o'zini qiziqishi, o'zidagi motivatsiyasi, o'zidagi ishonchi orqali biz 2 oy, 3 oy orqali ham mana shu o'quvchi yoki abituriyentlarning speaking darajasini, demak, ancha ko'tarish, ya'ni ingliz tilini bilish darajasini ancha yuqoriga ko'tarishligini biz albatta isbotlab beramiz. Chunki targetda shunday o'qituvchilar, ya'ni shunday chempionlar borki, mana shu chempionlar kerak bo'lsa biz abituriyentlarni, demak, qisqa muddat ichida o'zingizni bilim darajangizni yuqoriga olib chiqib berishga harakat qilishadi va mana shunaqa dastur ishlab chiqilgan. Agar qiziquvchilar bo'lsa, demak, video orqali ham murojaat qilsangiz bo'ladi, biz siz bilan albatta bog'lanamiz. Bu yilgi abituriyentlar va keyingi yil abituriyentlar uchun maslahatim, demak, o'zingizga bo'lgan ishonch yo'q. Hech qachon so'ndirmang. Atigi 2 oy yoki 1 oy qolganda ham sizda albatta imkoniyat bo'ladi. Buni esa biz sizga target jamoasi
mana shu narsani sizga eslatib o'tamiz va ishonchingizni so'ndirmaslik uchun sizga target jamoasi demak qo'ldan kelgancha demak yordam beramiz. Demak hammangiz uchun rahmat. Keyingi postlarimizda xudo xolosa sizlardan kelgan savol-javoblar orqali to'liqroq ma'lumotlar va o'zingizni qiziqtirgan savollar uchun shundan oldin bu gap yetmay turingda onlayn target onlaynni ham qo'shib gapiring. Xo'p. Demak, bu yilgi va o'tgan yilgi abituriyentlarimizda va bundan keyingi yilgi abituriyentlarimiz uchun maslahatim o'zingizga bo'lgan ishonch hech qachon so'ndirmang. Bir kunmi, bir kun qoldimi, demak sizda imkoniyat bor. Qisqa muddat ichida katta natijaga erishishingiz bu o'zingizga bog'liq va ishlab chiqilgan dasturga bog'liq. Hech qanaqa masalan qayerdadir videolarga yoki umuman boshqalarga ishonmang. Siz o'zingizga ishoning. Siz o'zingizga bo'lgan ishonch bilan katta-katta marralarga erishasiz. Buni esa biz target jamoasi sizga o'rgatamiz va sizga mana shuni iltimos bilan chiqib qolmoqchimiz. Hech qachon o'zingizga bo'lgan ishonchni hech qachon so'ndirmang va target jamoasi onlayn darslarda mana shu narsani sizga albatta yetkazib beramiz. Bu abituriyentlarimizga, o'quvchilarimizga yana bir tavsiya. Biz target jamoasini agar masalan shu sohada qanaqadir ishonmayotgan bo'lsangiz, masalan qisqa muddat ichida tayyorlab berishimizga ishonmayotgan bo'lsangiz, onlayn darslarimizga albatta yoziling va mana shunda o'zingizga bo'lgan ishonchni qaytarib berishimiz uchun va sizni qisqa muddat ichida tayyorlab berishimizga o'zingiz ishonch hosil qiling. Biz sizga mana shuni so'rab qolardik, sizdan shuni so'rab qolardik va onlayn darslarimizga albatta telefon qiling va qatnashing. Biz target jamoasi biz sizlarni qisqa vaqt ichida va o'zingizlarni moddiy tomondan ham ancha yaxshi bo'lgan taklif bilan chiqamiz va mana shu takliflarni sizga aytib qolamiz. Xo'p, mana bu videoni so'ngida shuni ma'lum qilmoqchimizki, xo'p, demak prezidentimiz shunaqa imkoniyatlar yaratib berdilarki, ya'ni matematika sohasiga shunaqangi urg'u berdilarki va prezidentskiy maktablarga raqobatchi mana bu spes maktablarni ochilishdan maqsadi ham qayerda raqobat bo'lsa, shu yerda yuksalish bo'ladi, shu yerda o'sish bo'ladi. Prezidentimizning maqsadlari shu. Ya'ni O'zbekistonda matematika sohasini yuqori cho'qqiga olib chiqish. Mana shundan biz foydalanishimiz kerak. Mana shundan biz to'g'ri foydalanib, to'g'ri xulosa chiqargan holatda matematika sohasini yanada rivojlantirib, jahon olimpiadalarida o'zimizni o'rnimizni topishimiz kerak. Hozir ham yomon emas, hozir ham shunday o'quvchilarimiz, shunday abituriyentlarimiz borki, mana shu abituriyentlarimiz o'rinlarni olib kelishyapti. Ko'plab olimpiadalarda qatnashyapmiz, lekin yetarli emas bu. Har doim eng cho'qqini, ya'ni eng balantini ko'zlagan taqdirdagina biz qanaqadir natijaga erishishimiz mumkin. Mana bu milliy sertifikatlarga keladigan bo'lsak, milliy sertifikatlarni ochilishi, ya'ni qarorlarni qabul qilinishi ham mana shundan dalolat. Ya'ni qolgan fanlardan ham bu narsalarni agar kiritiladigan, ya'ni qarorga kiritiladigan bo'lsa, mana shu narsa menimcha abituriyentlarimiz uchun ham juda ham qulay hisoblanadi. Chunki abituriyent 1,5 yil davomida tayyorlanib, bir kunda hayoti, ya'ni 2 soat yoki 3 soat 3 soatda 1,5 yillik bilimi sinovdan o'tkaziladi. Mana bu sertifikatda esa abituriyent qisqa muddatda tayyorlanib, o'sha imtihon bo'lgan jarayongacha bo'lgan masofani 2-3 marta bosib o'tishi mumkin va o'zida bo'lgan kamchiliklarni keyingi urinishlarda yopib ketishi ham mumkin. Bu narsa menimcha abituriyentlar uchun ham, o'quvchilar uchun ham juda ham qulay hisoblanadi va o'zidagi bo'lgan bilimni, chala bo'lgan bilimni to'ldirish uchun juda ham qulay. Menimcha bu videodan kerakli maslahatlarni bilib oldingiz va kerakli maslahatlarga ega bo'ldingiz deb o'ylaymiz va qo'shimcha fikrlaringiz bo'lsa, qanaqadir negativ fikrlarmi, bu bilamiz, chunki har bitta videoda negativ, pozitiv fikrlar ham bo'ladi. Mana shu fikrlar bilan qo'rqmasdan yozib, bemalol yozishingiz mumkin. Biz esa mana shularga javoban yana bir keyingi videolarimizda javob beramiz va agar takliflaringiz bo'lsa, ya'ni keyingi kurslarimizda ham sizlar bilan albatta ko'rishamiz. Biz aytmoqchimizki, Target Education abituriyentlarni bitta maqsadda, ya'ni o'zi orzu qilgan universitetga kirishda yordamlashadi va qisqa muddat ichida o'zini hamyoniga, oila budjetiga hissa qo'shgan holatda, ya'ni
qisqa muddat ichida tayyorlansa, demak, olib uchadigan qanaqadir ma'noda hissa qo'shgan bo'ladi. Biz esa mana shuni ko'zda tutgan holatda abituriyentlarimiz uchun qisqa muddatli natijaga erishish kerakligi haqida proyektlarimiz bor, ya'ni o'quv dasturlarimiz bor. Mana shu dasturlar orqali biz albatta natijaga erishamiz. Biz sizga shuni murojaat bilan chiqmoqchimizki, siz targetga keling va kurslarimizda atiga bir oy hech bo'lmaganda hech narsa o'tkazmaysiz. Atiga bir oy kelib darslarimizni o'tiring, ko'ring. Biz sizga nima bermoqchimizu, siz bizdan nima ola olasiz. Mana shu narsani siz o'zingiz tushunib oling. Eng muhimi o'zingizga bo'lgan ishonch bilan keling. Masalan, o'zingizga bo'lmagan ishonchsiz, masalan, odam hech qanaqa maqsadga erisha olmaydi. Shuning uchun biz abituriyentlarimizga murojaat qilmoqchimizki, hozirdan tayyorlaning. Hozir ham kech emas va ertaga ham kech bo'lmaydi. Muhimi o'zingizga bo'lgan ishonch va qat'iyat. Mana shu narsani biz sizga tilab qolamiz va keyingi ko'rsatuvlarda albatta ko'rishib qolamiz. Rahmat hammaga. Keyingi darslarimizda albatta sizlarni yana kutib qolamiz va savol-javoblaringiz bo'lsa, keyingi darslarimizda mana shunda qiziqarli suhbatda sizlar bilan albatta ko'rishib qolamiz. Rahmat hammaga.